Manzilimiz ishdan chiqdi. Mana yoqdan shunday burilganlaringda chapga burilasizlar, o'ngga burilganlaringda shunday cho'g'ar qarab turibdi. Bu bitta burilsalaringda shunday, bu bitta burilsalaringda shunday. Aziz obunachilar, mana Foton servismidi? Foton servisiga SAP brend ostidagi shtablerimizni 2 tonnaligi bilan olib kelib berdik. Doston akam bilan xarid qilishdi. SAP shtаблерni nima deysiz? Maslahat berasizmi obunachilarga? Mana xarid qildik. Obunachilarimizga endi nima deymiz, maslahat beramiz. Og'irni yengil qiladigan, misol uchun, uskunamiz ko'p qulayliklarga ega. Ko'p joylarga, misol uchun, kuzov ishlarida ko'p yengilliklar beradi odamga. Eng kuchli va sifatli texnologiya asosida ishlab chiqarilgan. Ishlatib ko'rdik, hamma tomonlama Sizga ma'qul keldimi? qulay va Hamma narsasi Hamma yaxshi, yaxshi. Narxlari ham yaxshi. Narxlarni ham chiroyli qilib berishdi.